Yunanistan shahridagi elchisizmi? Assalomu alaykum. Kechki qonaq aytingizga tushdimi? Ha. Eski xonalar eski tushdimi? Assalomu alaykum, sizdan ham. Kim edi? Men shunaqa shirin gaplar bilan kutib olmayapti. Shunaqa shirin gaplar bilan kutib olsangiz yo'qotdi. Mashhurat. Agar yana o'shanaqa ayollarga ilashib qolgan bo'lsang, azor olmasman. Oyijon, men charchadim. Bo'ldi, ajrashaman. Aziz, ajrasang ajrashaver. Chiqib ketasiz. Ajrasang, ajrashaver. Mashhur. Jasmin aka, bunaqa demang. Topqonni ishlab oling. Erkak ish qilib qo'y. Aql bilan ish qiling. Qizlaringizni o'ylang. Sabr qiling. Qizlaringizni o'ylang. Erizni ish qilish joyida. Iymonli yigit. Jon bola, bunaqa qilmang. Jon bola, bunaqa qilmang. Bilaman, hozir jahlingiz chiqqan. Bilaman, hozir jahlingiz chiqqan. Yana ozgina sabr qilaylik.